Assalomu do'stlar, sizlar bilan Fedigo va mening do'stim Nurbek. Salomlashuv. Assalomu alaykum hammaga. Bugun bizning Minecraftda birinchi videomiz. Bugun biz kim zo'r uy qurishni birinchi qismini olamiz. Qani bo'lmasa, ketdik. Nurbek, boshladik. Xohlagan blokingni olib quraver. To'xta, birinchi o'rtaga tosh qo'yish kerak. Mana u bilan Mana shuni o'ng tomoniga men quraman, sen nari tomonga qur. Qayerdasan, bu yoqqa? Yomg'irni o'chirish kerak. Vay. Погода. Yes. Bo'ldi, go. Ke. Kelding? Mana shu tomonga sen qurasan, men bu tomonga quraman. Qani bo'lmasa, boshladik. Bu birinchi videomiz do'stlar. Ozgina kamchiliklar bo'lsa, hammadan uzr so'raymiz. Bizni qo'llab-quvvatlab turinglar. Hali zo'r Minecraftchilar bo'lib ketamiz, Xudo xohlasa. Birinchi bo'lib bizga oq blok kerak. Yo'q, toshdan quramiz. Mana bu tosh kerak. Keyin esa taxta kerak. Ja, katta uy ham qurib yuborma. Bu videoning ikkinchi qismini xohlaydiganlar uchun, ikkinchi qismini chiqishini xohlaganlar uchun ikkinchi qismi 50 ta like da chiqadi. Video sizlarga yoqsa, yaxshi chiqqan bo'lsa, o'z izohlaringizni kommentariyada yozib yuborishingiz mumkin. Kamchiliklar bo'lsa, xato va kamchiliklar bo'lsa, hammadan uzr so'raymiz. Nurbek, qulayapsanmi? Ha. Harakatdamiz. Menkiga qarama lekin. Yana qanaqa videolar olishimizni o'z izohlarda yozib qoldiringlar. Yana qanaqa video olaylik? One block yoki lucky block. Izohlarda yozib qoldirsanglar, biz o'shanaqa video olamiz. Nima qarayapsan menikiga? Nima qurmayapsan? Hozir, hozir. Eh, xo'tik. Tuzib chiqish kerak, to'g'rimi birinchi? Birinchi bo'lib bu uyni men unikini ko'raman. Yo'q, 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 bu uyni obunachilar o'zlaring baholaysizlar. Agar meniki yaxshi bo'lsa like, Nurbekniki yaxshi bo'lsa obuna, podpiska tugmasini bosib qo'yasizlar. Hozir videoni tezlashtiraman ozgina, chunki hali ko'p quramiz. Shu video tezlashadi. Nurbek, 2x qo'yamiz. Men hali hech nima qurmaganman. Az qildim. Bir blokumdan. Tez quray. Az. Ko'p bo'lib ketmasin video. Nimani tez quraysan? Tumanlik zo'r quryapti, tumanlik. Albatta do'stlar, keyingi videolarga biz shader qo'shamiz, nasib bo'lsa modlar qo'shib videolarimiz, Xudo xohlasa. Sizlar qo'llab tursanglar, qo'llab-quvvatlab tursanglar, hammasi sekin-sekin bo'ladi. Qo'ysanmi? Yo'q, o'ynayapman. Qiyshiq uy quradilar. What? Qiyshiq uy quradilar. What? What is your name, bro? What? Your name? What is your name, bro? What is your name? Ismingiz Your nima? name? Motherfucker. Keyingi videoda bunkerlar jangini ham qilishimiz mumkin. Keyingi videoda bunkerlar jangini ham qilishimiz mumkin. Endi men nima qilishim kerak? Tom qilishim kerak. Sen isming nima edi? Ismimmi? Fedigo. Fedigo, ancha chiqib qo'ysan ko'ka. Ya, братишки. Sakrama, sakrama. Bitta time set qo'yay desam, mendan birinchi qo'radigan odam bor. Kam. Aham, aham. To'g'ri, orqada qolib ketayman, lekin baribir men yutaman. Ya, tushdi. G'alabamiz kelyapti. Tushdi. Yutasanmi? Tushingda? Sen yutasan tushingda. O'zimiz anaqa qilamiz, oshxonaga bermaymiz, o'zimiz qilamiz videoni. Kakutdan qiynalib ter to'kib 3 soatlik video bo'ladi o'zi ham. Hazil, hazil, hazil. Ho, 2 sekundda qilib taylayman. Bo'ldim, уже qurib, просто tomini yopsam bo'ldi. Xato va kamchiliklari bor, to'g'ri, lekin endi qo'ldan kelgancha-da, do'stlar, qo'ldan kelgancha biz ham harakat qilamiz. Beraylikchi. Sen ko'rdim? Yo'q. Seniki. Meniki hali bor zaryadim. Qancha? 12. Voy, bertir, bertir. Nimaga? Bertir, bertir. Nimaga? Bertir, hozir o'ch qiladi. Hozir o'ch qiladi. Yo'q, ey. O'ch qiladi hozir. Bo'ldi. Lekin hozir o'ch qoladi. Agar bir marta shunday qilsa. Men уже qurib bo'lyapman. Серьезно. Bunga lekin soatlab vaqt ketadi anavi qilishga. Nima edi, montaj qilishga. Biz montaj qilmaymiz-ku, har doim shunaqa tezmiz. Aha. Montaj qilish kerak-da baribir. Men hotel quryapman. Nima hotel quryapsan, ey? Oddiy cherdakli uy qur. Nasib Xudo xohlasa biz ham ko'tarilib ketsak, o reklamalardan pullar kelsa. Artifikatga o'xshab. Artifikat. Artifikat emas, artefakt. Arti akamizga o'xshab. Arti. Bizda planlar bor. Har haftada bir 3 tadan video chiqarish, nasib Xudo xohlasa harakat qilamiz 3 tadan video chiqarishga. Bu albatta obunachilar sizlar uchun kayfiyatlaringizni ko'tarish uchun, shuning uchun videoni maksimal qo'llab-quvvatlab tursanglar, like bosib tursanglar, motivatsiya bo'ladi bizga ham. Keyin esa bizga ham motivatsiyamiz oshib, nasib 4 tadan video qiladigan bo'larmiz balki. 5 tadan nasib Xudo xohlasa. 5 ta deya olmayman, lekin qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni esingizdan chiqarmanglar do'stlar. Juda qiziqarli ketyapti. Nurbekjon qolib ketdi shu uyni qurishdan. Ya. Ey! Unday bo'lmaydi lekin, ey. G'irromchilik bo'lyapti. Chestni. Qanaqa chestni? Bir-bir xalaq berish. Xalaq berish yo'q-da, ya. Bir baloq qurdim o'zi. Mazak. Xalaqit bersang hozir men xalaqit beraman. Shahrzakka xalaqit bermang deb qolasan. Juda kulgili. Qo'ytikchi. Bo'ldi. Endi tayyor. Tun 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 run tun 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 run tun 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 tun. Adash, og'zingga. Ya, opalaringni. Nurbekjon, paka. Qoch opasini. O, chiroyli portlash bo'ldi ya do'stlar. Va ana xalaqit berish bo'lsa, bizni videomiz shu joyda tugaydi do'stlar. Like bosib qo'yinglar. Meniki yutgan bo'lsa like, Nurbekniki yutgan bo'lsa Bu g'irromchilik. Men uyimda oxirgi tugatganimda juda chiroyli chiqardi do'stlar. Mana Kimniki chiroyli chiqibdi do'stlar? Like bosib tashlanglar va like ko'proq bo'lib va men yutib ketay. Kommentda o'z fikringizni yozib qoldiring. Albatta meniki yutdi. Qaranglar qanday chiroyli. Nurbekning uyini qaranglar, yarim yo'q, porlab yotibdi. Va albatta haqqoniy o'yin bo'ldi, haqqoniy, juda haqqoniy o'yin bo'ldi. Izohlar, fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Bizni birinchi videomiz Va o'z mana buni ham nihoyasiga ko'rib qo'yinglar. yetdi. Mana.